Alaykum, aziz yurtdoshlar. Mana Sankt-Peterburg Toshkent, Moskva Toshkent прямой reyslar, sifatli qonuniy avtobuslarda Tanexdan ketmoqchimisiz? Ekranda ishonchli nomerlar, har xil yolg'on aldovlarga ishonmasdan ishonchli nomerlarga telefon qilib bog'lanib kelib, shunaqa sifatli avtobuslarda ketishlaring mumkin. Avtovokzal Kotelnikidan, Moskva shahridan. Dokumentlar yurtdoshlarimiz ham olib ketamiz, bemalol kelib ketishlaring mumkin. 2,5 sutkada прямой Toshkent shahriga kirib borasizlar. Aziz yurtdoshlar, bu avtobuslarimiz to'lsa to'lmasa har kuni o'z vaqtida jo'nab ketadi. Har xil yolg'on aldovlarga ishonmasdan ishonchli nomerlarga telefon qilib bog'lanib kelaverasizlar. 60 kilo yuk положено, bepul olib kelib olib ketishlaring mumkin. Chegaralarda ham без очередь o'tib ketasizlar. Aziz yurtdoshlar, tanlovda adashmanglar.